Yakınlarım, yakınlarım, 1000 dolardan, 2000 dolardan, Toshkentga yakın joylardan yer, joy, hujjatlari zo'r joyda olmoqchi mısınız? Tez tepadagi nomerlarga aloqaga chiqinglar, o'zbegim uylari sizlarning xizmatingizda. Hozir Toshkentga shunaqa yaqin tashmi postidan azgina perekrostkadan kirganda mana 3 sotlik joy prema egasining nomerlari bilan egasi o'zim arzonga berib yuboraman, savob bo'lsin deyaptilar. 3 sotlik 10 metrga 30 metr hujjatlari joyida gaz, svet, suv hamma narsa bor. Katta ko'chaga 100 metr tashmini postiga 12 kilometrli joyda joylashgan joy. Mana olib qolinglar Toshkent viloyati 25 ming startiviy narxi. U yog'ini o'zingizlar baraka qilib olib qolinglar. Sizlarda ham shotlinglar. Olib qol bizga aloqaga chiqinglar. Sizlarda ham balkim shunaqa joylaringlar bordi. Qanaqa sotdingiz? Bay kirib kelurishdi. Shunaqa reklamalarni ko'rdim, aboylarni. Ana bannerlarni osib qo'yishgan. U bilan ish bitmayapti yaqinda. Ya aboy bilan ish bitmayapti ani banner maner uncha muncha ani bo'lar bo'lmas odamlar bilan tez bajaq reklamachilik aloqaga chiqinglar menga bo'lmasa boshqasiga bir kunda sotilib ketyapti mana mana qaranglar hamma narsasi bilan mana shu stroy materiallari bilan mana shu hamma narsasi bilan startiviy narx 25 ming dollar 3 sotik mana shahar 12 kilometr, mana avtobuslar, hamma transport bor. Kundan kunga botlar ham shaharga kirib ketyapti. Ertaga kamida botlar 25 ming, 30 ming sotiga bo'ladi. Bir yil ham o'tmasdan. Kallani ishlatib bir analiz qilib olib qolinglar, yaqinlarim. Shunaqa ob-havosi toza ekan, o'zimga ham yoqib ketdi. Sog' bo'lib, bitta podelitsiya qilib like bilan bosib qo'yinglar. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, sog' bo'ling.